mabodo Bunyodkor g'alaba qozonadigan bo'lsa, ochko yo'qotmagan ko'yi peshqadamlikni oladi. Dragan Cheran hamda Zabihullo O'rinboyev sardorlik bog'ichi ostida bugun yurishdi. Demak, Metallurg bugun 4-4 Firdavs uchtakni chaldi, o'yin boshlandi, yomg'ir jamoalarni boya maydonga saflan tushib kelganini ko'rdingiz. Dastlabki daqiqalardan Paxtakor jamoasi vakillari yaxshi imkoniyat, darvozabon to'pni qaytardi, keyingisini ham bo'lsa, hop, mana ofsayd. Terma 0-0 4-chi tur. Mana sekinlashtirilgan kadrda bizga namoyish etilyapti. Bekov texnikasini ishga solyapti. Va ajoyib bo'ldi, darvozabon to'pni qo'ldan chiqarib yubordi, keyingi bu aktivligi juda oson dog'da qoldirdi. Azbek Turg'un boy. Xo'sh, Turg'unboyevdan zo'r pas va aqlli pas bo'ldi. Bo'sh ekan-a. Qarang, nozik pas. Chekdan Hamdamov Dostonbek. U ham sport formasini terma jamoamiz manfaati uchun tiklab olish kerak. O'yin tomonida muammolar ko'rdingiz. Rosa almashyapti futbolchi. Xo'sh, vaziyat va gol emas. Muanov zarbasini mana shu harakati bilan sal yopmoqchi. O'zi noaniq ketdi. Tan olaylik. Mana bu kadr ko'proq izoh beradi. Hop. De tribunada o'z suyuklilarini olqishlab o'tirishdi. Sariq kartochka ko'rsatildi Maksim Shatskixga. Hozir qizil ham bo'lishi mumkin. Ortiqcha e'tiroz bildirsa. Azmuddinov. Azmuddinov o'rtaga aralashdi. Ogohlantirish. Plashib o'ynashyapti. Azmuddinov kirib boryapti, reyd uyushtiryapti, lekin juda oson boy berdi. Ofsayd. Dragan, to'xta. O'zi ham bilib turibdi. Lekin zarba yo'llab qo'ya qoldi. Sudyani anonsini kutadi. To'g'ri. Izohlashyapti muxlislar. Sudyani anonsini kutadi. To'g'ri kutadi. Abbosbekdan yo'q, boshqacharoq. Super harakatlar va biz hozir mana bu vaziyatni kuzataylikchi. Ofsayd yo'q. Keyingi gol tepdi. Oh. Ko'rdingizmi? 87-chi daqiqa raqamli Akmal Ortiqovning mana bu oyoqqa tashlangan holati. Voy. Bu yerda hozir ishonasizmi? VAR ko'rib turib ruxsat berildi do'stlar va Cheran zarba yo'llab gol kiritmoqda. Hisobni ochmoqda. Akmal Ortiqov nuqtani topdi va hisob ochildi. Tajribali futbolchilar ko'proq o'ynashlari lozim. Mana bu uzatma. To'p qo'lga tegdi, tegmadi, ko'rishingiz mumkin. Anas hozirgi vaziyatda nima bo'lganini mana bu vaziyat ko'r. Oy. Sariq bo'lishi mumkin. Qoida buzildi. Mana bu vaziyatda do'st. Darvozabon ustidan tushirsa bo'lardi. Nima qildi? Nima qildi Bektemir? Uy, kim bor? Yeah.
usta tushirsa bo'lardi shu yerda. Narga tomonga o'tishsa bo'lardi. Mana birinchi zarba, ikkinchisida yelkalariga Paxtakor to'pni yana egallab oldi. Charan zarba gol. Dragon biladi vaziyatdan qanday foydalanishni. 14-chi hududda turibdi. Mana shu yerda Hamdamov kurash olib bordi va to'pni juda oson olib qo'ydi. Muhammadali Aliqulovmidi? Va pas bu yoqqa Dragondan ajoyib zarba. Sapchitib tepgandan keyin hech narsa qilib bo'lmaydi. Sobir Xo'jayevdan pas. Biladi qanday zarba yo'lishdi. Hammadan o'tkazdi to'pni, qarang. Hojakbarga ham yetmiş yettinchi daqiqa dostlar. Paxtakor hujum qilyapti. Qo'lga tegdi deb xitob qilinyapti. Mana bu vaziyat bizga. Aliqulovmi? Bu penalti dostlar. Ha. Aliqulov, Muhammadali. Agar at kaleni deyilyapti. Agar tizzadan borgan bo'lsa, bu penalti bo'lmaydi. Chunki qo'lga birinchi bo'lib to'p kelish kerak. Boshqa a'zo aralashmasligi kerak. Ko'p ehtimol jim jiddik bo'lib qoldi, mayli. VAR ko'rib olish uchun jim turamiz. Penalti baribir. Demak, qo'lga tekkani, 100% qo'lga tekkani ma'lum bo'ldi. Ovoz chiqmayapti yoki mendan faqat bilmadim. Dragon Cheren zarba yo'llaydi va yo hisobni yiriklashtiradi yoki darvozabon nimadir qiladi. Hop. Bu safar ham hech narsa qila olmadi Akmal Ortiqov. 3-ta gol. Dragon Cheren topurar. Yana top shunaqa mana ko'rishimiz mumkin Dragonning zarbasi. Boya xuddi shunaqa nuqtaga tepgan edi. Darvozabon ham xuddi shunaqa otilgan edi. Lekin borini tashlamagandek tuyuldi. Mayli, o'zi biladi. 3-0 Paxtakor yirik hisobda g'alaba qozonmoqda. Uuu, ovoz chiqdi. Zo'r va penalti. Bir xil ko'rdiga hakam bilan. Lekin hujum zo'r. Afurovning qo'shilishi jamoaga impuls berdi va shu joyda Abbosbek Fayzullayev Afurovning o'zi tepada zarba, gol. Darvozabonning qo'li tegdi ozgina, lekin bu kifoya qildi. Terma jamoasi a'zosi edi. Joydan chiqib ketgan edi. O'yin to'xtamadi. Rikashet. Uchrashuv boshqa komissiya 3 daqiqadan so'ng qo'shib bergan 3 daqiqasidan so'ng o'yin tugaganligi haqidagi uchtagini chaldi.